Do'stlar, biz demaymiz deb o'tirmaymiz. Xudo xolasa, sizlar uchun bugun bitta katta o'zgarish qilamiz. Ushbu videoni oxirigacha ko'rib, bizni kuzatib turasizlar. Do'stlar, ushbu apparatlarimiz bir maketin narxlarini tanishtirib o'tamiz, hamda ishlashini, hamda foyda, zarar hammasini sizlar uchun to'liq obzor shu videoda ko'rsatib beramiz. Eng asosiysi juda ham katta o'zgarish, ya'ni har bitta apparatimizga mana shunday bonuslar bor, mana shunday. O'shaning uchun sizlar ham dirs-dirs qilib qo'yasizlar. Assalomu alaykum Biznes TV kanalimizda obunachilari, hamda kanalimiz mehmonlari. Sizlar uchun bugun albatta shu apparatlarimizni hamda boshqa apparatlarimizni ham to'liq obzori bo'ladi. Eng katta o'zgarish video boshida aytib o'tamiz. Har bitta apparatimizga mana shu eng arzoni bo'lsa, mana shundan tortib eng qimmatigacha eshitinglar. Sizlar uchun juda ham katta zo'r aksiya. Faqat 10-iyundan boshlab ahamiyat berasizlar. 30-avgustgacha. Rosa 50 kun atrofida. Shunaqa ham zo'r aksiya qilamiz. Sizlar bundan juda ham xursand bo'lasizlar. Xo'p, har bitta apparatimizni narxi avvalgidan arzon qilib beramiz. Birinchi aksiyamiz. Faqat bu emas. Ahamiyat beringlar, keyingi aksiyamiz, do'stlar. Keyingi aksiyamiz esa har bitta apparatimizni xoh bunisidan ong, xoh g'ishtiki, xoh ko'mirdiki, xoh boshqa sovundiki, kimga qanaqa apparat kerak bo'lsa ham O'zbekistonda 12 viloyatiga tekin dostavka faqat 10-iyundan do'stlar 1-sentyabrgacha bu aksiyamiz sizlar uchun. Videoni oxirigacha ko'ringlar endi. Narxi qancha bo'ldi? Do'stlar, narxiga kelsak, apparatlarimizni, xo'p, birinchi-ketin sizlarga tushuntirib boraman. Eng avval boshida videoni boshida aytib o'tayki, xo'p, biz adresimiz Farg'ona viloyati Beshariq tumani. Agarda kimdir kelmoqchi bo'lsa, aniq lokatsiyani ushbu videoni kommentariyasida silkasini qoldiramiz. Albatta, bemalol lokatsiya orqali kesalaring ham bo'ladi. Qo'qon shahar desa ham bo'laveradi. Xo'p. Endi do'stlar, faqat O'zbekistonda 12 viloyatigami dostavka deyish mumkin? Yo'q. Bizda dostavkalar Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston, hattoki Turkmanistongacha qo'shni davlatlardan zakaz qilishadi. Ularga ham albatta shu masalan narxlanishi nech pul? 10 millionmi bo'ldi? 10 million yoki 1000 dollarmi? 1000 dollar bo'ldi. Sizga yetib borguncha shu narx bo'ldi. Qayta bo'lishingizdan qat'iy nazar. O'zbekistonni xoh vodiydami siz, xoki xo'p, Voxadami, Qoraqalpoqdami, Toshkentdami, kim qayta bo'lishdan qat'iy nazar O'zbekistonning 12 viloyatiga, O'zbekiston ichida mutlaqo bepul dostavka hamda narxlar arzon ancha ham avvalgidan i qo'shni davlatdan dostavkalari ichida qilib narxini ham aytib o'tamiz. Xo'p, boshladik unda do'stlar. Adresimizni to'liq aytdik, telefon nomerlarimiz mana shu nomerlar. Faqat shaxsan o'zimizniki 59 58 hamda 11 12 nomerlari 24 soat xizmatlaringda. Xoh Rossiyadami, xoh Amerikada, Koreyada yoki O'zbekistonda yoki Tojikiston, Qirg'iziston qayta bo'lishingizdan qat'iy nazar WhatsApp, Viber, Telegram, Imo farqi yo'q. Xohlasangiz prямой telefon qilsangiz, qo'ldan kelganicha sizlarga javob berib, zakazlaringda aytganlaringdek qilib adreslaringizga yetkazib beramiz. Do'stlar, shunisiga ahamiyat berasizlar. Xo'p, endi bu apparatlar necha kunda tayyor bo'ladi deyishlaring mumkin. Bu apparatlarimiz kim zakaz qilsa do'stlar, munisi bo'ladigan bo'lsa 3 kunda aytgan razmerlaringizni bitirib beramiz. Bularini gidro silindrli apparat hozir yanada yorug'roq tushuntirib, ishlatib ko'rsatib o'taman. Bularini esa uzog'i 1 haftada zakazingizga qarab tayyorlab beraveramiz. Xoh 2-talik, xoh 1-talik razmerga qarab. Turpoqlari mana shunaqa turpoq bo'lsa bo'ldi.
Ana bu narga apparatimizda turpoq kerak bo'lmaydi. Turpoqni bunga iminni mana shunga farqi umuman yo'q. Sababi nimaga? Sababi chunki bu faqat prislidi xolos. Xo'p. Endi do'stlar, buni narxiga kelsak, ruchnoy bittalik, hozir ishlashini ham ko'rsatamiz. Ruchnoy apparatimiz bittalik, buni joyida avval 4 milliongacha sotganmiz do'stlar. 4 million qilib berganmiz. Endi xoh bittalik bo'lsin, xoh ikkitalik bo'lsin, farqi yo'q, narx o'zgarmaydi o'sha. O'zbekiston ichidagi narxini aytib o'tyapman. O'zbekiston ichida mana shu apparatimiz, xudo xolasa, dastavkasi bilan bo'lar, to'xtagan, taqalgan narxi qayta bo'lishingizdan qat'iy nazar 4 million so'mga qilib beramiz. Lekin undan 100 ming, 50 ming ham o'tib bera olmaymiz. Shunisiga ahamiyat berasizlar, narxlari sifati, ishlashi sizlarga qulay, har taraflama ma'qul kelsa, bemalol zakaz qilishlaringiz mumkin. Bunisiga kelsa, gidrosilindrlar ahamiyat beryapsizlar, do'stlar. Xo'p. Benzinli motorimiz, hozir ishlashini aytib o'tamiz, ko'rsatib o'tamiz. Benzinli, albatta, silindrli 40 tonnagacha bosadi. Bu 13 ta ot kuchiga ega, 13 ta hamma so'ray nechta ot kuchiga ega deb. Xo'p, endi bu motorimizni aytayapman, 13 ta ot kuchiga ega. Buni 220 ga qilsa bo'ladimi degan savol aniq sizda tug'iladi. Yo'q, do'stlar, video boshida ham aytayapman. 220 ga bo'lmaydi, 380 ga bo'ladi. Salarichni qilsa bo'ladi, benzinli qilsa bo'ladi, gazli qilsa bo'ladi. 220 ga maslahat bermayman. Xo'p, bunisi bittalik blok chiqaradi, unisi esa ikkitalik blok chiqaradi, do'stlar. Kimga qanaqasidan kerak bo'lsa, bemalol zakaz qilishlaringiz mumkin. Bu apparatlarimiz hozir bittasi Samarqandga, yana bittasi qaytga adashmasam, bunisi ham Samarqand yo Qashqadaryo, yana bitta ichkarida tayyor bo'lyapti, Tojikistonga. Xo'p, do'stlar, narxi mana shuni, benzinli holati 23 million sotilgan. Do'stlar, shu paytgacha zakaz qilgan aka-ukalarimiz, olgan do'stlarimiz bo'lsa rozi bo'lasizlar. Nega biz qimmat olib qo'yib, biz demaysizlar, faqat to'g'ri tushunasizlar. Bu endi aksiya, do'stlarimizga yanada qulaylik qilib beryapsiz. Endi siz o'sha olib ketgan do'stlarimiz yanaga bitta beringding, bundan ham chiroyli qilib aksiya qilib beramiz. Xo'p, 23 million joyida sotilgan do'stlar. Mana shu apparatlarimiz O'zbekistonda 12 ta viloyatiga 22 million so'mga yetkazib beraveramiz. Ana, mazami qarang. Demaymiz, yo'q. Bittada aytamiz. Qancha? 23 million joyida edi. 1 million skidka i yana plus. Xo'x, bizdan 10 km uzoqda bo'ling, xoh 500 km, xoh 1000 km uzoqda bo'ling, faqat O'zbekistonda bo'ling. Mana shuni bepul adresingizgacha yetkazib beramiz. 22 million so'mga. Tokli bo'ladigan bo'lsa, qancha 3 fazaga bo'ladigan bo'lsa, do'stlar, bo'lish narxi yetkazib berishi bilan, dastavkasi bilan o'sha 20 million so'mga qilib beramiz. Bittalik, ikkitalik farqi yo'q. Zakaz qildingizmi? Bugun bir haftadan keyin bemalol kelib tekshirib qabul qilavering. Yoki biz hamma yo'g'ini tayyor qilib sizga yetkazib beramiz. Endi bu apparatlarimizni hozir ozgina shoshmay turasizlar. Bitta ishlatamiz buni. Faqat bu tarafda ham juda ham ko'p apparatlar sizlarni kutyapti. Bitta ko'rib chiqamiz. Albatta, uzr so'rayman, video ozgina cho'zilib ketadi, lekin moshni sizlar kutgan, sizlar izlagan video shu bo'ladi. Mana do'stlar, bu tarafdagi apparatlarimizni bitta ko'rishlaringiz mumkin. Mana, ko'rib turibsizlar. 3 ta apparat turibdi, lekin uchovi ham 3 xil. Qaysi biridan birinchi obzor boshlik? Xo'p, bunga ham juda katta aksiya ketgan. Mana do'stlar, dizel motorli, xudo xolasa, ko'rib turibsizlar, ya'ni salarichni faqat mishalkasi bor ustida, lentasi ham bor, yangi 11-15 redaktorlarimiz ham yangi. Ha, aytgandek do'stlar, har bitta apparatimizga 1 yil garantiya beramiz, ha. Shunisiga ahamiyat berasizlar. Razmerlarda umuman farqi yo'q. Kimga qanaqa kerak bo'lsa, dirs qilib zakaz qilsalaring, qilib berilaveradi razmerlar. Xo'p, endi buni qanaqa aksiya deydi do'stlar? Buni 35 million so'mgacha sotilgan. O'zbekistonda ichida do'stlar, ana endi sizlarga zakonna aksiya, bomba aksiya. 33 millionga oldingizmi? Bo'ldi do'stlar. Moshna izlamang.
Mana shu apparatni bori adresingizgacha yetkazib berish bo'ldi bizdan 33 millionda ichida. Dostavka mutlaqo tekin, faqat 1 sentyabrgacha do'stlar. Xo'p, endi bunisi ham o'sha soatiga kam 1000 ta chiqaradi, salarishni motorimiz esa soatiga 1 litr rasxod qiladi do'stlar. Do'stlar, shu paytgacha olgan akuklarimiz bo'lsa, qimmat olib qo'yibman deb xafa bo'lmaysizlar, to'g'ri tushunasizlar. Xo'p, bunisi esa xuddi shu apparatda toklisi, ya'ni 380 ga ishlaydi do'stlar. Shunisi farqliki, bunisi salarishni, bunisi tokli. Buni ham dizel qilsa bo'ladi, dizelni ham moslasa bo'ladi. Ikkitasi bittada qilsa bo'ladi. Blok razmeriga teng bo'lib, blok chiqaradi. Bu apparatimiz faqat tokli bo'lsa, do'stlar, 28 million joyida emas. Bo'ldi. Sizni joyingizga yetib borguncha dostavka mutlaqo bepul. Endi do'stlar, bunisi ham rasxodi tok 18 kilovat motor qo'yildimi? Soatiga 18 kilovat yoqsa bir kunda, xo'p, 10 soat ishlatsangiz ham hisob kitobini qilib chiqaraverasiz. 900 so'mdan kilovati hisobini chiqarsangiz 200 minglik rasxod qilishingiz mumkin tokka. Bunisi gigant do'stlar, gigant apparatimiz. Ko'rishlaring mumkin. Bu apparatimiz ham tayyor bo'ldi, xudo xolasa. Egalarini kutyapti. Lentalarini tortsak bo'ldi. Bunda 2 motor, 2 reduktor, o'sha endi lentasi ham ancha 5 metrlik uzun. Ozgina ishlari bor. Xudo xolasa ularni ham tugatamiz. Oz qoldi. Bu bezapasni qilingan do'stlar. Xo'p, endi reskasiga kelsak, reskasi esa avtomat reska. Ko'rishlaringiz mumkin do'stlar. Xudo xolasa bu tarafda operatorlarimiz uchun joylarimiz bor. Maxsus bu apparatimizni narxi do'stlar bo'lishi 60 million so'mga adresingizgacha yetkazib beraveramiz, xudo xolasa. Bu soatiga 1000 ta 2000 ta chiqaraveradi. Bir kunda 25 000 tagacha chiqarsangiz bo'ladi. Bu faqat quruq turpoqqa, mutlaqo 100% quruq turpoqqa ishlaydi. Bemalol g'azlatib, turpoqni tashab chiqarsa bo'laveradi. Mana, mana shu apparatdan chiqqan g'ishlar, mana shu xuddi mana shu apparatlardan. Bu g'ishlar esa mana shu apparatlardan chiqqan g'ishlar, do'stlar, ko'rishlaringiz mumkin. Qanaqa bu? Qurigan holati, qurigan. Biz o'zimiz kraska sepmasdan oldin ispitaniya qilib tekshirib ko'rganmiz. Ko'rishlaringiz mumkin. Turpoqlari ham juda unaqa nami o'ta kuchli emas. Ko'rishlaringiz mumkin, do'stlar. Xo'p. Endi imkon qadar video davomida sizlar uchun yanada to'liqroq ma'lumot berib o'taveraman. Kimda qanaqadir savol tug'ilib qolsa, bemalol kommentariyada qog'oz ishlaring mumkin. Qo'ldan kelganicha sizlarga imkon qadar javob berib o'tamiz. Xo'p, endi bu apparatlarimizni zakaz qilsak qanchada tayyor bo'ladi degan do'stlarimiz uchun bitta chatki javob. Do'stlar, avvalgidaqa bir hafta, 10 kun, 1 oy, 2 oy kutish yo'q. Kimga qanaqa apparat kerak bo'lsa, farqi yo'q apparatni. G'ishtikimi, ko'mirdikimi, oqqandikimi, sovundikimi, geldikimi, shlakoblok, kimga qanaqa apparat kerak bo'lsa, do'stlar. Shunday deb bezochirib tanlab qish apparatlarni bemalol olib ketishingiz mumkin. Bir kundayoq bemalol to'lovni qilasiz, razi olib chiqib ketaverasiz. Kimga qanaqasi kerak bo'lsa. Keyingi videolarda ko'rishguncha hammalaringga xayr deymiz. Bizni kuzatishdan charchamanglar. Biznes TV kanalini rivoji uchun o'zlaringiz hissalaringizni qo'shsalaring, albatta biz xursand qolamiz. Videolarimizni tarqatib, podpiska qilib, laykni bosib, obuna bo'lmaganlar kanalimizga obuna bo'lib turasizlar. Tez kunda yanada bomba вообще zo'r ixtirolar qilyapmiz sizlar uchun. Tez kunda ularni ham chiqaramiz. Faqat dirs-dirs esdan chiqmasin.